Shuna Agrobank boshqarma filiali boshqaruvchi o'rinbosari. Haliga bor tadbirkor aholilar bilan uchrashib o'tkazishimiz kerak. Ularda taklif muammolarini o'rganishimiz kerak. Qandaydir bank tomonidan hal bo'layotgan masalalar bo'lsa ko'maklashishimiz kerak. Bankdan Do'rmonsoy mahallasi Agrobankka biriktirilgan. Qanday kredit kerak bo'lsa, bemalol tayyormiz. Imtiyozli kreditlar beryapmiz. Ayollarga 2% dan past kredit beramiz. Mahalla loyihasi 312 sonli qarorgohdan kredit. Qanday takliflar, muammolar bemalol aytsangiz bo'ladi. Kredit masalasi boshlanadi. Kredit bunday. 50 millionlik beramiz mahalla loyihasi dastur doirasida. 7 sonli dastur doirasida beramiz 17 milliongacha. 23% dan ayollarga, 25% dan erkaklarga. 312 sonli qarorgoh bo'lsa 19% dan ayollarga, 21% dan erkaklarga beramiz. Krediti borlarga ham kredit beriladi. Agar qarz yukingiz ko'tarsa beramiz. Ishlaysizmi biror joyda? Yo'q, shunchaki so'rayapman. Qarz yuki degan narsa bo'lsa ko'tarsa olsa bo'ladi.